Azizlar, bu mening yurtim telekanali 10 somonaman dasturi davom etmoqda. Barcha-barchaga boshlangan yangi kun muborak bo'lsin. Yaxshi niyatlar bilan mana kunni qarshi oldik va kayfiyat doimo mana shunday ustuvor bo'lsin. Kayfiyat a'lo bo'lsin. Shunda ishlarimizdan 5 bo'ladi Nozima xonim. Biz kutgandan ziyoda bo'ladi. Bugun juma. Muborak kun, barcha o'ylagan rejalarimiz amalga oshsin. Tandemda ishlash juda ham qiyin. Ikkita ayol bitta ko'rsatuvda 15 yil ishlagan inson sifatida ayta olaman. Bu do'stlikni, ayniqsa ikkalovi ham ko'p gapirsin. Bu hamkorlikni birga olib borish juda ham qiyin. Chunki bildirmay bir-biriga men zo'rman, men senga ko'rsatib qo'yaman degan gaplar bo'ladi. Tabiiy, tan olmaslik mumkin. Lekin ichdan bu tuyg'ular o'tadi. Ayniqsa ikkita ayolni, ikkita erkakni bu osonmas, tomoshabinga yaxshi ijro namunalarini ishlash qiyin. Ha, ishlash qiyin bo'ladi. Anvarjonga oson, men bilan ishlashni his qilyapman. Energiya kelyapti. Mana necha yildan beri birga ishlagan edingiz? Va bugungi ma'lumotlarga qaraganda guruh tarqalib ketdi, yo bu piarmidi? Bu avvalambor assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar, sizlar bilan mana shunday muborak tonda ko'rishib turganimizdan benihoya xursandmiz. Sherikchiligimiz tarqalgani bo'lingani yo'q, faqat ikkalamiz ijodiy faoliyatimiz, ya'ni davlat ishida ikkita joydamiz. Bu kishining vaqti bo'lgan payt mani vaqtim bo'lmay qolyapti. Men Toshkent viloyat filarmoniyasida ish faoliyatimni yurityapman. Bu kishi Rus yosh tomoshabinlar teatrida. Shuning uchun kimidir vaqti kimgadir to'g'ri kelmay qolsa, shunday gap-so'zlar ham bo'lyapti. Endi bu qanday ijod? Vaqtimiz to'g'ri kelmay qoldi. Oldin to'g'ri kelgan-ku. Dasturlarga, lekin ko'rsatuvda hamkorlik davom etyapti. Ko'rsatuvimizda davom etyapti. To'y konsertlarda davom etyapti. Anvarjon, menga unday qaramang. Ko'zlaringiz aldayapti. Sezyapmiz, to'g'rimi Anvarjon? Ayniqsa psixolog, donishmand. Dediki, xizmat. Demak, davom etayotganida mana Maftunaxon yoningizga olibsiz-da. Maftunaxonni qayerdadir ko'rganman yoki o'xshatyapmanmi Rahmatullayeva? Maftunaxon Rahmatullayeva bizda ko'rsatuvimizdagi doimiy turmush o'rtog'imizda o'ynaydigan shogirdimiz, partnyorimiz. Endi ko'pchilik nima qiladi? Masalan, ota-onalarini taniymiz, boshqa bo'ladi. Qaysidir dasturlarga birga olib chiqishimiz ularga ham qaysidir ma'noda motivatsiya, energiya. Ularga sizgami? Ota-onalarga ham, o'zimizga ham, dalda joylarga borsangiz, masalan, sizni orqangizdan shogirdlar olib chiqyapsizmi degan savollar bo'ladi shu payt. O'sha savollarga mana yechim tariqasida. Bu kishi yechim demak. Shogirdmisan, shogird. Kimdir 10 ta shogirdidan masalan taroziga chiqqan payt mani bitta shogirdim o'tib turadi. Tarozini bosadi. Lekin Doktorjon, xalqda shunday gap bor. Hamma narsani o'zgartir, lekin do'stni, eski do'stni o'zgartirma. Yangisi uni o'rnini eski do'stlar. Eski do'stlar. Albatta. Qosimni do'stligimiz, sherikchiligimiz davom etyapti. U tomondan hech qanaqa e'tiroz yo'q. Bo'lib gapirmang. Bunday rolga kiring, kulib ayting. Siz men o'zi efirga chiqqanimdan boshladingiz. Kayfiyat bormi? Kayfiyat. Shakar purushdan shakar bormi deb so'rayapsiz. Ochiling, ochiling. Siz omon-omondasiz. Hofizimizda, ukamizda ijodidan oz bo'lsa-da xabarimiz bor. Hofizlar haqida bir narsa esimga tushib ketdi-da. Hofiz to'ydan keyin xizmat haqqi ajratyapti deganda, ya'ni hofizlar til bilan aytganda qism deydim. Hammaga 400 ming tashab ketdi-da. Nimaga? Klaushchiga kelgan payt 200 ming tashab qo'yibdi-da. Klaush hofizga qarab, bir xizmat haqqiga qarab, nimaga menga bu 200 ming beryapsiz? Kam? Desa, sani isming yoqmaydi. Menga Qadamjon degan ismlar yoqmaydi uka. Shuning uchun senga 200 ming kam beryapman desa, nima deb chaqirsangiz chaqiring, haqqimni to'g'ri beraman. Doniyor aka, bu singlimiz haqida ma'lumot bersangiz. Qayerda o'qiganlar, bu sohada ta'lim olganlarmi yoki yo'qmi, faqat qiziqishmi? Nega aynan bular? Qarang, Maftunaxon Rahmatullayeva singlimiz Toshkent viloyat madaniyat uyida ijodiy faoliyatlarni yuritadilar. Tugallangan oliy ma'lumotli magistraturani ham tugatganlar. Shuning uchun
İki ağız özleri gen birerlik. Ama aytadı ki kinoda, telge kristalli özleri ayıtı birerlik. Saat eken bu genlerde az aytadı. Kelin bola kansız. Çok da pırın de be. Merhaba, selamun aleyküm. Avalan bar, yurttaşlar, barça barçelerge hayırlı tan. Taklif uçun aman aman korsatuğa rahmat. Aman aman korsatuğa çıkışım birincisi maz. Ben cacı kızalıklarımla kegeme. Belki şimdi kuzizge ben istik kurundum. Şu kuyucur çıktım anne madaniyat bölümüde. Badi rahbar lavazımda faaliyet alı barımın. O'zbekiston Davlat San'at va madaniyat institutini musiqali teatr aktyorligi fakultetini tamomlaganman. Shu yo'nalishni bitirib, mana hozir o'zimizda faoliyatni olib. Nega ovozlari ham bor? Ha, ustozlikda nega aynan Doniyorjon? Ustozlar boshqalarini ham tanlashi. Shogird ustoz shogird tanlamaydi, shogirdlar ustoz tanlaydi. Men bularni loyiq ko'rdim. Yoqadi menga. Shordana ko'z yoshligimdan shordana ko'rsatuvga qalpoq ko'rsatuvga juda qiziqardim. Bular juda ham ijodlarini yaxshi ko'rardim. Shu bir kuni bizga shunaqa bo'lib qoldi. Nozim Talif bor, taniymiz. Ovoz rejissyori, rejissyor, klipmeker. Shu ustozimiz aytdilar, bir ko'rsatuv bor Maftuna dedi. Men talabaman unda. Shu bir chiqib bersanglar bo'lmaydimi deb menga taklif berganda menga yoqdi. Qanaqa ko'rsatsam shordanak dedi. Shu quvonganimdan quvonib ketdim. Men yoshligimdan orzu qilganman. Va bordim. Shu bir borganimdan men ijro etgan obrazlarim sizda samimiy, sizda tabiiy chiqyapti. Siz bularga tabiiy obraz bo'ldingiz, tabiiy partnyor bo'ldingiz dedi. O, menga ham bu yoqdi. Faoliyat shundan beri mana ko'rib turibsizlar haligacha birgamiz. Endi shordanakni qo'yib turing. Hozir bir institut yillariga qaytsak-da bir sizdan bir ariyalar eshitsak, ha? Bir shunga jonli ijroda. Shiru shakar, Doniyorjonda ham chiroyli ovoz bor. Aytamanda. Hozir ariyaga ozgina tomog'imda qanaqa, shuning uchun estrada qo'shiqlarda maylimi? Ariya Babisal, Yulduz Usmonovani qo'shig'ini aytib bermoqchiman. Endi qo'ldan kelgancha, endi juda qo'shiqchilikka da'vogar emasman, ko'proq aktyorlikman. Qo'ygin tikonlaring, sanchma menga gul. Dilim yomon o'ydan yiroqdir butkul yoqimli bo'yingni sog'indi ko'ngil ifaring qizg'onma mendan atirgul taqdir saodatni qizg'andi yetar mehrni omadni qizg'andi yetar suyganim visolni qizg'andi yetar ifaring qizg'onma mendan atirgul atirgul gul gul atirgul sendan ko'ngil yiroqdir butkul xushbo'y istan mas bo'lganda dil tikonlaring sanchma atirgul kamchiliklar uchun bular ham gap. Ovozlarida boshqacha nolalar bor. Nima deysiz siz mutaxassis? Professional sifatida. Dard bormi? Umumiy qilib aytganda hammasi zo'r. Yaxshimi? Endi menikiga ham bir baho bersalar mutaxassis. Endi baribir aranjirovchi butun hofiz. Men o'zim bir yaxshi qo'shiq ustida ishlayapman. Qo'shiqchilikka shogird aytganday da'vogar emasman. Lekin qiziqaman chunki otamizda joyda mana shu qiziqish buzyapti-da. Qurilashmasa bo'ldi. San'at otamdan o'tgan desam ham bo'ladi. Otam ham havaskor o'zlari dehqon, onalari ham, otalari ham, lekin qonda bor ekan. San'atga ishqvozlik bo'lgan. Uchmangiz ey qizlar, malu dunyoga. Ey bu illat yarashmas sizdek ziboga ba'zilar tushunmas sevgi neligin axtararlar kimning molu ko'pligin uchmangiz ey qizlar molu dunyoga bu illat yarashmas sizdek ziboga. Nima deydi? Dard deyishda. Dardli qo'shiqni odamlar jiddiy qabul qilmaydi. Chunki siz doim kulgu, yumor, yumorist sifatida qabul qilinadi. Bir ukamiz bilan suhbatlashib qoldimda. Ukajon, nimaga kayfiyatingiz yo'q desam, aka, u qizni tanladim, bu qizni tanladim, unisi, bunisi, bunisi. Qarindosh urug'lar, tavsiyalar, takliflar ko'paydi. Ha nima bo'ldi desam, aynan yoqqani uylanaman deganim erga tegib ketdi. Ha nimaga erga tegib ketdi desam,
Akajon, u menimcha shu mol dunyoga uchdi deganda, shu kuni bir gazetada bir she'r qo'limga tushib qoldi. Shuni keyin yashang. Doniyorjon. Endi Doniyorjon, bilasizmi, sizni ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatdik hayotda. Endi ijod boshlagan paytingizni yaxshi bilamiz. Yarq etib yulduz misol chiqqansizlarda o'sha paytda. Orada qanaqadir bo'shliq. Mana hozir yonyapsiz, zavq shavqqa to'lasiz. Dangasamisiz yoki nega orada bunaqa bo'shliq bo'ldi? Dangasalik yo'q deyolmayman. Dangasalik yo'q deyolmayman. Yaxshigina bor deya olasiz, aytavering. Rahmat e'tirofi nima uchun? Demoqchi bo'lganim nima deydi? Biz 2023 yil 31 oktyabrda Xalqlar do'stligi saroyida konsert dasturimizni namoyish etdik. Xudo xohlasa 2025 yil ham rejamizda bor. Lekin sherikchilik bilan sahnaga chiqqaningiz bilan baribir sherigingizga alohida baho, sizga alohida baho bo'lar ekan. Sherigimga ham aytishdi, masalan, sizni chiqishlaringiz yoqdi, meni yakka chiqishimga ham alohida ta'rif berishdi. Bu albatta ichki raqobat ham bo'lar ekan. Bo'lishi ham lozim. U bo'lishi ham lozim. Haqiqatan shunda o'sish bo'lar ekanda. Raqobat bor joyda o'sish bor. Mana show biznes vakillarida mana shu raqobat ko'zga yaqqol tashlanadi. Endi Shavkatjonga qaytsak. Shavkatjon yaqinda bir Anvarjon bir narsa esimga tushib ketdi-da, shu xofizlik masalasida bir narsa esimga tushib ketib qoldi. Talent showda endi tomoshabinlar ham bo'ladi. Yosh ijodkor chiqib turib xirgoy qilib tursa, yonida o'tirgani bittasi aytdi. Shu ham shetga keladimi, buni qarang, buni. Shu ham she'r bo'ldimi, shu ham qo'shiq bo'ldimi desa, o'tirgan aytibdiki, she'r yoqmadimi debdi. She'r buniki deb o'ylab, yo, she'rga gap yo'q, ovoz uncha tushmayapti, she'rga munosib emas. Desa, ovozi yoqmadimi, qadrdon? Desa, yo, ovoz ham gap so'z bo'lishi mumkin emas. Kechirasiz, dadasi bo'lasizmi? Desa, yo, oyisi bo'laman degan ekan. Jo'liyevga hozir aloqa bormi? Aloqamiz bor deb. Hozir yaxshimisan deb qo'ng'iroq qilib so'rasha olasizlarmi? Albatta, nimaga? Ana hozir qo'ng'iroq qiling. So'z isboti bilan. Ana telefon. Telefonlarni beringlar. Shasht bilan turib ketdilar-ku, demak mehr o'shanday. Buncha ishonmayapsizlar. Oy, Anvar aka, Anvar aka oxiriga yetkish kelyapti. Peshonangizdan ter chiqyaptimi? Ey xudo, sharmanda. Yo, borib kelgan paytim konditsioner o'chdimi nima u? Masalalar bo'ldi, biz uni hazilga qabul qilamiz. Ular hamon do'st. Siz bilan. Ular hamon do'stligimiz abadiy, do'stligimiz abadiy. Alloh o'zing kechir bu yolg'onlarni. Hazil, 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 hazil. Xo'sh, ko'tarsinmi? Erkin Jabiyev. Uyquchimi Erkin aka? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Erkinjon yaxshimi? Sog'lig'i yaxshimi? Xudoga shukr. Kayfiyatlar zo'rmi, jo'ra? Rahmat, Xudoga shukr. O'zingiz yaxshimisiz? Biz omon-omon dasturidan bezovta qilyapmiz Anvarjon bilan birgalikda. Ayni haqiqatni aytish kerak Anvarjon. Biz sherikchiligimiz davom etyapti, do'stligimiz davom etyapti desam, Anvarjon ishonmayaptilar. Yo'q, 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 albatta 100% Yaxshi ko'rasiz. Endi turib oldim. Sherikchilik davom etyapti. Davom etsin, davom etsin. O'zlar ham o'zgardi, yaxshi. 100% kirgizimizcha davom etadi, xudo xohlasa. Eshityapsizman, Anvarjon. Men mikrofonni alohida olib boraman, bu yerda alohida olib keladiganlar ham nazoratchilar ko'p. Ishondingizmi? Omad tilaymiz. Sog' bo'ling Erkin aka, omon bo'ling. Erta tongdan sizni bezovta qilganimizga salom aytyapti Anvarjon. Salomat bo'lsin. Xijolatdamiz biroz. Yo'q, hammasi joyida. Biz ovozlarni eshitgimiz keldi. Sog'ingan edik. Ha. Anchadan beri orzu edi. Hammaga shu gap. Rahmat deng, rahmat deng. Rahmat deyaptilar Erkin. Salomat bo'lsinlar. Rahmat. Ofarin bu do'stlikka ko'rsin. Hamma hammalaringizga alohida alohida salom aytyaptilar. Rahmat, borlaringizga shukr. Omon-omonni ko'ring. Rahmat. Xo'p, oqibatli ijodkorlar ko'paysin. Rahmat.